menimcha uydagilar nima qilib olib ketamiz ikki bolam bilan ering shunday bo'lsa uy joyim bo'lmasa nima kerak bu hayotda jishtir deb bir emas ikki keldi yaqinda ham keldi men o'zim ketmayman dedim ismingiz nima sizni Sumrat Sumrat o'la qizimga nimaga muncha yig'layapsan qizim olib ketib qolamiz degan uchunmi biz odam tayyorlab ketmaymiz Sizlar ketmaysizlar qizim hech qayerga ketmaysan kim nima desa ham mayli seni dadang hammada yaxshi dada qizim sen hech yig'lama qayma seni dadang tepada Alloh kuzatib turibdi-ku ashu Allohga juda ham yaqin dada seni dadang hamman dadasidan yaxshi seni hozir juda ham ko'p tog'a xola amakilaring kuzatib turibdi qizim Ularga nima degan bo'lading? Qanaqa orzularing bor? Bitta aytasiz amakilaringga, tog'alaringga kuzatib turgan. Men katta qizim, ham hamshira bo'lmoqchiman. Dadamni o'zingga zarrata olib turim. Hamshira bo'lmoqchiman. U balli qizim, balli qizim. Xudo xolasa inshaalloh Alloh niyatlaringga yetkazsin qizim. Bu uchun nima qilish kerak bilasanmi? Aloqa bo'lish kerak, maktabga zo'r o'qish kerak, a? Qanday orzularing bor? Uylaring qanday bo'lishini xohlaysan? Nimalarni o'ylaysan? Bitta aytib ber Zumrad qizim. Assalomu alaykum qadrdonlarim, yaxshimisizlar? Tanjonlar savmi, ro'za, Ramazonlar bilan charchamayapsizlarmi, azizlarim? Hozir bizga o'sha yangi bo'lingan chiroqchi Qashqadaryo viloyati Kugdala tumani endi o'sha yaqindan Kugdala tumaniga bo'lindi. Kugdala tumanida murojaat kelib tushgan azizlarim, ko'rsanglar, bu oilani qo'shnilari murojaat qilib chiqdi. O'shanga bir emas, ikki emas ko'p telefonlarda gaplashdik. Qani bugun o'zim borib haqiqiy sharoitini bilaychi deb bu oilaga keldim. Ko'rsalaringiz, hozir sizlarga ham hammasini ko'rsatib beraman. Ko'rib xulosani sizlar chiqarasizlar qadrdonlarim. Ko'rib kuzatib boringlar. Hozir mana xonadonga kelganman, chaqiramiz.